O'zingni zo'r deb o'ylaysanmi? Meni chiqara olmaysanlar. Eshak. Chiq tez yo boshqa желание ng bormi? Chiq bu yoqqa. Roma, sabring qani, mulla aka? Inakni yon. Ey, o'lay agar sizlarday mullani birinchi marta ko'rib turibman. Bos давай yana. Ey, mulla! Oxirigacha urchi. Bratan, mundoqroq gaplashib olsak bo'lmaydimi? Sen yoshroqqa o'xshaysan. Mana unga aytsangchi. Ey, hech bo'lmasa Qur'onni o'qitib chiqaringlar. Qayerga ketdi? Ey, nima bo'lyapti? Sizlar kimsizlar? Ha? Ey, Ovsar. Nega uryapsan? Chiqib bo'ldi-ku. На всякий случай solib qo'ydim.